Assalomu alaykum kanalimizda obunachilari. Mana shu videolarimizni qo'llab-quvvatlab like bosasizlar degan umiddamiz. Qani unda stanogimizda ishlash jarayonini tomosha qilamiz. Mana hozir o'sha ko'mirimizni chiqish nimasini ko'rib turibsizlar. O'sha ko'mir bereketimizni. Assalomu alaykum kanalimizda obunachilari. Hammalaringiz bilan yana ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Aka ukalarimiz, opa singillarimiz, xudo xolasa hammalaringa omad sog'liq tilagan holatda yangi videomizni mana boshlab oldik. Talablaringa binoan juda ko'p aka ukalarimiz so'ragan edi, ko'mir briketni, elektrikli tokda ishlaydiganini so'ragandi. O'sha talablarga binoan mana shu nimani tayyorlab bitirdik. Xudo xolasa mana bugun ishlash jarayoni hammasini sizlarga batafsil tushuntirib, ko'rsatib beramiz. Mana o'sha sizlarga aytgan apparatimizda umumiy ko'rinishi albatta bu qishki sezonda yaxshi daromad qilib albatta oilani zo'r boqsa bo'ladi aka-ukalar. Mana o'sha sizlarga hozir aytgan stanogimizda bir funksiyalarini tushuntirib o'tamiz. Tak, reduktorda aytib o'tadigan bo'lsak, reduktorimiz 250lik reduktor, motor 10 kilovatli 380 voltga ishlaydi. Shineklarda mana bir ko'rsatib o'ras. Shineklar ham mana ko'rib turibsizlar. O'sha qalin temirdan o'ralgandagi armatura boshqa narsa emas. Mana ko'rib turganlaringdek. Hozir sizlarga o'sha pustoy ishlash jarayonini mana yurgizdirib ko'rsatamiz. Keyin bundan keyin o'sha ko'mirni tashab qanday chiqadi, o'shalarni ham bir sizlarga ko'rsatib beramiz. Hozir qo'shdik stanogimiz o'sha pustoy ishlab turgan jarayoni. Hozir o'sha pustoy o'zi ishlab turibdi. O'sha shinekni ko'rsatib boramiz. Tak. Uni boshida aytib o'tamiz. Sizlardan iltimos, mana shu videolarimizni qo'llab-quvvatlab like bosasizlar degan umiddamiz. Keyin yana bir narsani sizlarga aytib o'tishim kerak. Juda ko'pchilik ko'p aka-ukalarimiz so'raydi, dostavkalar qanday? Dostavkalar 4 ta davlatga, O'zbekistonda hamma viloyatiga dostavkamiz bor. Keyin bundan tashqari Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlariga ham dostavka qilib beriladi. Hech qanday muammosiz bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Albatta, ekranda telefon nomerlarimiz turibdi. Bemalol telefon qilib yoki Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishlaringiz mumkin. Dostavkalar 100% kafolatlangan, yetkazib beriladi. Qani unda stanogimizda ishlash jarayonini ko'mir tashab ishlatib sizlar bilan birgalikda va ham ko'rib tomosha qilamiz. Mana ko'mirimizni hozir ozgina sizlarga ko'rsatib berish uchun tayyorlab oldik. Mana ko'rib turganlaringdek, o'zi albatta buni o'sha namlab turib 1 soat dam beriladi albatta bunga. O'sha 500 kilo, 300 kilo namlab turib, o'sha damlab qo'yiladi. Keyin o'sha biz aytgandek chiroyli chiqaveradi. Hozir sizlarga o'sha yurgizdirib o'zim tashab ishlatib ko'rsataman, chiqishini ko'rasizlar. Boshladik. Mana hozir o'sha ko'mirimizni chiqish nimasini ko'rib turibsizlar. Ayni soatiga 500 ta chiqaraveradi bemalol. Sonini ko'rsatamiz mana ko'rib turibsizlar. Agar ag'dan tez tashlansa uspet qilinmaydi hech qanaqasiga. Mana ko'rib turibsizlar. Sindirib oldi uradi. Nimasi yo'q buni. Na,
ash ko'rib turgan ko'mir briketimiz. Hozir do'stlar 3 minutda bir qop nimani uji chiqarib oldik. Mana ko'rib turibsizlar. 2 minut 3 minut ichida chiqqan mana shu nimamiz. Bir qop o'sha ko'mirni xokini shu nimada chiqarib tashadi. Endi o'zingiz hisoblaysizlar-da. Mana o'sha hozir chiqargan ko'mir briketimiz ko'rib turibsizlar. Tak, bu 60'lik razmerda, o'rtasida teshigi bor. Uni keyin o'sha chiqish jarayonida xohlagan razmerda o'zingiz sindirib, o'sha ma'qulini ma'qul razmerda sindirib olishlaring mumkin. Albatta buni qissa bo'ladigan biznes, yaxshi daromadi bor, chunki o'zingiz ko'rib turibsizlar, bir qopni o'sha ko'mirni xokini hozir 2 minut ichida o'zi chiqarib tashadi, ko'rib turibsizlar. Agarda kimgadir kerak bo'lsa, mana shu ekranda telefon nomerlarimiz bor. Bemalol telefon qilib murojaat qilib zakaz qilishlaring mumkin. Dastavka qilib berisham, hammasi albatta bor. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmanglar. Bundan keyin albatta sizlar uchun chiroyli yaxshi ishlab chiqarish stanoklarini yaratib ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Albatta do'stlar, sizlardan shu videolarimiz yoqib nima qiladigan bo'lsangiz, bitta like kutib qolamiz. Like bosib do'stlaringizga tarqatishlaringizni. Albatta shu sizlar uchun biz ham xizmatdamiz, harakat qilyapmiz. Shu sizlar ham bizni qo'llab-quvvatlab, albatta like bosib qo'llab-quvvatlasangiz, sizlar ham biz uchun xizmat qilgan bo'lasizlar degan umiddamiz. Xudo xolasa, o'sha yangi ish boshlayman degan aka-ukalarimiz, do'stlarimiz uchun yana ham ixcham boshqa texnologiyalarda ishlab chiqarish nimalarini yaratib ko'rsatib boramiz. Bizning kanaldan hech qachon uzoqlashmanglar, hamisha kuzatib borsalaring hammasidan xabardor bo'lasizlar degan umiddamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.